Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, MDH davlatlari va Yevropaning turli nufuzli ta'lim dargohlarida tahsil olishni istaysizmi? Rus universiteti bilan bu juda ham oson. Mutaxassislik tanlash, hujjatlarni to'plash, imtihonlaringizda esa Rus universiteti sizga ko'maklashadi. Talaba bo'lish orzuingiz biz bilan ushaladi. Murojaat uchun telefonlar 99 544 56 56. Assalomu alaykum aziz o'rtoqlar, do'stlar, xonimlar, janoblar, gentlemanlar. Qizil zapravka benzin narxlarini ko'rsatamiz o'rtoqlar. 80lik 6200, 91lik 10.5, 92lik 11, 95lik 14000, salarga 12000. Va hammasi litr o'rtoqlar, 1 litr narxlari.